Bugun Ilham sog'inganim uchun Ilham uyda uxlab qolibman. Bitta kravatini unga olib borib beruvdik militsiyaga. Uni kravati yo'q edi-yu, esinglarda bo'lsa. 45 ta bo'ldi. Ilham oldiga borish kerak. Ketdik. Let's go. Bu millionerning uyi, bu millionerning uyi yaqinda qurdi. 3-qismda u qo'shilar ekan. To'g'riroq bu uyga ko'chib keladi. Hozir biz undan muhim ishimiz bor. Ilham oldiga borish. Assalomu alaykum militsiya. Va alaykum assalom. Menda 45 ta obunachim bo'ldi. Rostdanmi, aldamayapsanmi? Yo'q, endi aldayman. Ishonmasangiz YouTube kanalimga kirib ko'ring. Hozir to'xtab tur, YouTube kanaliga kirib ko'ray. Ungacha Mehr oldiga borib kel. Hop. Iha, Iha. YouTube kanalimda 45 ta obunachi bo'ldi. Meni ozod qil. A? Ozod qil meni. To'xtab tur, ani militsiya men YouTube kanalimni ko'rib olsin. Hop. Hop, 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 hop. Militsiyani oldiga borib kelay. Bot. Militsiya tekshirib ko'rdingizmi? Albatta tekshirdim. Senda 45 ta obunachi bo'pti. Yaxshi. Endi boshliqning oldiga bor. Hop, bo'ladi. Ey, yarama seni telefonim. Nega mening telefonim unaqa do'stlar? Endi boshliqning oldiga borayotganim telefonim chiqib ketib qoldi-da. Telefonim unaqa yomon ko'rib qoldim. Videoni buzadigan telefon bo'ldi-da. No, lekin millioner nima desam ekan? Millioner 3-qismda qo'shiladi. 3-qism uchun 47 ta obunachi kerak, ya'ni 2 ta obunachi kerak. 2 ta obunachi yig'ib beringlar. Iltimos, millionerdan qasosimizni olaylik. Millioner 47 ta obunachi bo'lishi kerak-da. Millioner o'zi aytgan, oldimga kirmoqchi bo'lsanglar, 47 ta obunachi chiqib kel meni oldimga degandi. Iltimos do'stlar, shu 47 ta qilib beringlar. Ikkita obunachi. Oh, ikkita obunachi. Hozir boshliqning oldiga boraman. Millioner 3-qismda qo'shiladi. Qasosimizni olamiz. Nima bo'ldi hozir? Tushunmadim, nima bo'ldi? Yo'q, yo'q, bu telefonim, men telefonimga nima bo'ldi? Hozir bug bo'ldi telefonimda, sezgan bo'lsanglar. Chunki millionerdan tezroq qasosim olmasam, bu telefonim yo'q bo'lib ketadi. Oy, yarasayda. Telefon bo'lmay ket, bo'lmay ket, bo'lmay ket. Yaramas telefon. Umuman ishlamayapti-yu. Tezroq, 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 tezroq telefonim, tezroq, iltimos, iltimos, iltimos sendan. Yaxshi. Telefonim yaxshi. Maqtab turish kerak. Hozir tezroq boshliqning oldiga borishim kerak. Militsiya hali seni oldingda ekan hozir. Hozir boshliqning oldiga ketyapman. Ha, bo'pti, tezroq borib kel. Rahmat. Boshliq, boshliq, sizga bitta zarur gapim bor. Mana uncha baqirasan, sekinroq gapir. Hop, bo'ladi. Anu boshliq, men kanal, YouTube kanalimda 45 ta obunachi bo'ldi. Rostdan aldamayapsanmi? Yo'q, ne aldayman? Ili men YouTube kanalimni ko'ring, men ungacha Mixa bilan gaplashib turaman. Bor, tezroq. Agar YouTube kanalida 45 ta obunachi bo'lgan bo'lsa yaxshi. Agar yana 5 ta obunachi yig'ilsa, juda ham zo'r bo'lardi. Do'stlar, iltimos, yana 5 ta obunachi ili eslardan chiqmasin, 2 ta obunachi sirrochini anu boshlig'i eshitmasin, chekkaroqda aytaman. Nima deyapsan? Yo'q, hech narsa demayapman, bosh. Iha, seni oldinga qutqarishga keldim. Nimadir deb qo'y obunachilarga. Ha, qutqaryapti voy mana. Obunachilarga 47 ta obunachi qilib bersin, millionerdan qasosimizni olamiz, ayt. Ha, to'g'ri aytyapsan. 47 ta obunachi qilib bersinmi? Ha. Millionerdan qasosimizni olamizmi? Ha. Ha, to'g'ri. Azizboy, Ihani olib ketsang bo'ladi. Rostdan, rahmat. Iha. Qamoqxonadan qutulding. Obunachilarga nimadir deb qo'y. Urma, urma, urma. Iltimos, Iha, nimadir deb qo'y obunachilarga. Biz videoni tugatmaymiz, shunaqa qilamiz. Video tugadi 3-qism uchun. Endi normal qilib berasan.